Plastik operatsiyalar doim ham ijobiy holatlarga olib kelavermaydi, chunki inson organizmiga kirayotgan moddalar hammaga har xil ta'sir qiladi. Bugun men sizlarga mana shunday holatlarda juda katta xatoga yo'l qo'yib, xunuk ko'rinishga kelib qolgan va yoshligida go'zal ayol bo'lganlar haqida gapirib beraman. Demak, Span Empire jamoasi videoni ko'rib, zavq oling. Wow. Mihail Romanini. Operatsiyadan oldin italyan ayolning hayoti 30 yil davomida hech qanday ajablanarli voqealarsiz davom etdi. Mixail Romanini o'jarlik bilan o'zi tug'ilgan yilini yashiradi va u necha yoshda ekanligi haqida savoliga hech qachon javob bermaydi. Ammo ma'lum bo'lishicha, italyan ayolining tug'ilgan yili 1969-yilga to'g'ri keladi. Italiyaning barcha vakillari singari Mixail Romanini ham yoshligida yorqin, jozibali ayol sifatida ko'rinardi. Mixail Romanining dastlabki fotosuratlari vatandoshlarining qarashi bo'yicha operatsiyadan oldingi ko'rinishi ancha chiroyli va qiziqarli ekanini aniq ko'rsatib turibdi. To'g'ri yuz xususiyatlari, hatto nozik burun, o'rta darajada to'ldirilgan lablar ular birgalikda shunday jozibali qiyofani yaratgan. Mixail Romanining yoshi 30 yoshdan oshganida hamma narsa o'zgardi. O'shandan beri Mixail Romanini o'zgarib ketdi. U ehtirosli italiyalik emas, balki ancha qo'rqinchli odamga o'xshab qolgandi. Ayolning hayoti plastik jarrohlar xizmatiga qaram bo'lganidan keyin keskin o'zgardi. Operatsiyadan oldin Mixail Romanini odamlarning ortiqcha e'tiborini qaratmasdi. Italiyalik sotsialist o'zining tashqi qiyofasini tuzatishga va yoshligini uzaytirishga qaror qildi. Ignadagi giyohvand kabi operatsiyaga o'tirgan Mixail Romanini plastik jarrohlikdan oldin va keyin har doim o'zining tashqi ko'rinishidan norozi edi. Albatta, bunday ko'rinishdan keyin hamma ham norozi bo'ladi. Mixail Romanini lablarini kattalashtirish operatsiyasidan so'ng har doim natijadan xafsalasi pir bo'ldi. U og'zini yanada kattaroq ko'rinishini xohlardi. Shuning uchun har bir yangi plastik jarrohlik bilan uning lablari kattalashib, yuziga tarqaldi. Teri ostiga ko'p sonli silikon inyeksiyalari tufayli og'iz gipertrofiyaga uchradi va keng tarqalgan nuqtaga aylandi. Mixail Romanini fotosuratlari uning og'zining holati bilan dahshatli, chunki terining tabiiyligi haqida hech qanday ishora yo'q. Ayolning sochlari tabiatan tekis, silliq va qalin edi. Soch bo'yi injiq italyan sotsialisti Mixail Romanini yaxshilash yoki o'zgartirishga urinmagan joylardan biridir. Donatella Versace. Ism familiyasidan sezgan bo'lsangiz kerak, bu mashhur brand Versace egasi Donatella Versace. U ancha yillar oldin akasi bilan birgalikda bu brandga asos solgan va akasi o'lgandan keyin Versace'ni o'zi rivojlantirdi. U 1955-yilda tug'ilgan. Yoshligida qiz 18 yil davomida kokain giyohvand moddasini iste'mol qilgan va keyinchalik davolangan. Ammo uning asoratlari tanada tuzatib bo'lmas jarayonlarni keltirib chiqardi. Oziq moddalar yetishmasligini terining yuzasiga ta'sir qildi. Vaqt o'tishi bilan yupqalashdi. Oziq moddalar yetishmasligi terining yuzasiga ta'sir qildi. Vaqt o'tishi bilan yupqalashdi. Tabiiy suv muvozanatini yo'qotdi. Har yil vaqt o'tishi bilan terida kuzatilgan yomon holatlar tufayli u ko'proq plastik operatsiyaga murojaat qilgan. Dori vositalarining halokatli ta'siri tashqi ko'rinishdagi ko'plab o'zgarishlar bilan birgalikda uning tashqi ko'rinishining yomonlashishiga olib keldi. Birinchi o'zgarishlar lablar shaklini to'g'irlash va teri sirtini tekislashda sezilarli bo'ldi. Buning ortidan burun sohasidagi o'zgarishlar yuz berdi. Bu uning qiyofasini tubdan o'zgartirdi. Mashhur dizayner shu bilan cheklanib qolmadi. Plastik jarrohlik yuzning pastki qismiga ta'sir qildi. Yonoq suyaklari ko'tarildi. Lablar sohasidagi teri siqildi. Qarishni to'xtatish uchun Donatella yuzning ovalini, yuqori ko'z qovoqlarini tuzatadi va ajinlarni tekislaydi. U o'z tanasidan ortiqcha yog'larni olib tashlaydi. U bora-bora plastik operatsiyalarga xuddi giyohvand moddaga berilib ketgandek yopishib qoldi. Plastik jarrohlik insonning tashqi ko'rinishini keskin o'zgartirishi mumkin. Bu ayol esa ishtiyoqning yorqin namunasidir. Shunga qaramay, Donatella Versace dunyodagi eng zo'r dizaynerlardan biri. Pixie Fox. Mashhur moda modeli va blogger Pixie Fox plastik jarrohlari bo'lgan nazoratsiz ishtiyoq tufayli mashhur bo'ldi. Ko'plab jarrohlik aralashuvlari qizning tashqi ko'rinishini va hayotini tubdan o'zgartirdi. Darhol ta'kidlash joizki, Pixie ma'lumotnoma sifatida multfilm qahramonini Jessica Rabbit ko'rinishini tanlagan. Pixie 1990-yil 12-aprelda Shvetsiyada tug'ilgan. Qizning ota-onasi badavlat odamlar bo'lib, sevimli qizining xohishi uchun hech narsadan bosh tortmadilar va unga eng yaxshisini berishga harakat qilishdi. Qiz 2009-yilda qovurg'alarni muvaffaqiyatli olib tashlanishi va nozik belning paydo bo'lishi qizni keyingi o'zgarishlarga ilhomlantirdi. Ko'pchilikda bo'lgani kabi tez orada u yana pichoq ostiga tushishga qaror qildi. Pixie eng tor bel egasi sifatida Guinnessning rekordlar kitobiga kirishni orzu qilardi. Operatsiyalar birin-ketin davom etdi. Birinchi operatsiyadan keyin u korsetsiz yashay olmaganiga qaramay, tabiiy himoyasiz organlari juda zaif bo'lib qoldi. Multfilm hikoyalarining Gollywood qahramonlari shunchalik shahvoniyki, ular bolalarni emas, balki ularning otalarini qiziqishini uyg'otadi. Ushbu mashhur multfilm ham bundan mustasno emas edi. U hayratlanarli darajada yupqa beldan farqli o'laroq, shunchaki ulkan ko'rinadigan ko'krak bilan ekrandan ko'rinardi.
Pixie bu go'zallikning shakllarini takrorlashga va ushbu ko'kraklarni olishga qaror qildi va uddasidan chiqdi. Keyingisi bu ko'zlar edi. Maxsus ko'z qovoqlari, implantlari, Jessica nusxalari $8000 turadi. Qiz katta hajmli soxta kipriklar bilan bo'rtib chiqqan ko'zlarining ta'sirini kuchaytiradi. Mukammallikka intilish uchun Pixie quloqlarini qayta loyihalashtirib, ularni yanada tekis va chiroyli qildi. Garchi bir qarashda oldingi va keyingi o'zgarishlar deyarli ko'rinmas bo'lsa ham, jarayon $5000 tushdi. U yanoqlarda va yuzning boshqa qismlarida operatsiya o'tkazdi. Bu ko'rinishni muvaffaqiyatsiz operatsiya ro'yxatiga kiritishdan maqsad, bir nechta qovurg'alarsiz qolgan odam menimcha muvaffaqiyatli operatsiya o'tkazdim deb ayta olmaydi. Jozelin Wildenstein. Jozelin 1940-yilda Shvetsiyaning o'rtaxol oilasida tug'ilgan. U yoshligida hech kimdan ajralib turmaydigan juda go'zal erkaklarni o'ziga qarata oladigan qiz edi. Uning ko'k ko'zlari va och sariq sochlari har qanday yigitni o'ziga rom qila olardi. 17 yoshda Parijga ko'chib ketdi va o'sha yerda bir yigit bilan uchrasha boshladi. Ammo u katta boylikka erishishni xohlardi. U yigit esa unga buni bera olmasdi. Va nihoyat qiz milliarderga turmushga chiqdi. O'shandan keyin uning hayoti butunlay o'zgardi. U birinchi operatsiyani boshdan kechirdi. Birinchi operatsiyani o'tkazganidanoq yuzi mushuknikiga o'xshab qolgandi. Agar operatsiyalardan oldin Jozelin Wildenstein juda jozibali ko'rinsa, ko'plab plastik jarrohlarning mehnatidan so'ng u mutlaqo g'ayrioddiy ko'rinishga ega bo'ldi. Jozelin Wildenstein qanday operatsiyalarni o'tkazdi? Qarishning dastlabki belgilaridan xalos bo'lish uchun ayol yuziga tuzatish kiritdi. Yonoq suyaklari, lablar va peshonaga kollagen inyeksiyalari. O'sha paytda bunday operatsiyalar faqat modaga aylangan edi. Shuning uchun qimmat bo'lishiga qaramay, ish yomon bajarildi. Jozelinning yuzida inyeksiyalar ta'siri paydo bo'lganda, xatolarni tuzatish uchun jarrohning pichog'i ostiga tushishiga to'g'ri keldi. Keyingi bosqich iyak, yonoq va yonoqlarga implantlarni o'rnatish. Mushuklar oilasining vakili bo'lish uchun ayol qoshlarini ko'tardi. O'rta yuzni ko'tarish unga mushukning tumshug'iga o'xshash shaklni berish kerak edi. Ammo o'tmishdagi kollagen inyeksiyalari tufayli aralashuv halokatli natijaga olib keldi va Jozelin Wildenstein operatsiyadan oldin hali ham normal bo'lgan yuzini dahshatli jonsiz niqobga aylantirdi. Pastki va yuqori blefaroplastika. Ushbu operatsiya ayolning ko'zlarini mushuk qilishga qaratilgan edi, ammo oxir-oqibat Jozelin og'ir qoshlari bo'lgan tor yoriq ko'zlarini oldi. Bitta bunday operatsiyaning o'rtacha narxi $250,000 tashkil qiladi. 2021-yilda sotsialist og'ir iyagi implantatsiyasidan bosh tortdi. 2015-yilda u lablarini kichraytirdi, ammo tashqi ko'rinishda jiddiy yaxshilanishlarga erisha olmadi. Ko'krakni kattalashtirish. Wildenstein yoshi katta bo'lishiga qaramay juda ochiq, bo'yinbog'li liboslarni g'urur bilan kiyish uchun ushbu operatsiyadan o'tishga qaror qildi. Barcha operatsiyalarning bunday keng ro'yxati juda qimmatga tushdi. Ayol $2.5 million ko'proq pul sarfladi. Shuning uchun Jozelin Wildenstein operatsiyadan oldin va keyin ikki xil odamga o'xshab qoldi. Ekstremal ko'rinish ayolni turli tok shoularda faxriy mehmoniga aylantirdi, ammo u shaxsiy baxt keltirmadi. Uning hozirgi boyligi $500 million baholanadi. Hang Myoku. Hang Myoku Koreyada yashovchi kichkina va faol qiz bo'lib, u 1968-yilda tug'ilgan. Kichkina Hang quvnoq va xushchaqchaq bo'lib o'sdi. Yoshligida u katta sahnani orzu qilgan va qo'shiq aytishni yaxshi ko'rardi. Uning tashqi ko'rinishi unga o'z maqsadiga erishishga yordam berishi mumkin edi. Shuni ta'kidlash kerakki, qiz juda chiroyli edi. Qalin sochlar, hayratlanarli darajada katta ko'zlar, oq tishli tabassum ko'pchilik ayollar orzu qiladigan hamma narsani tabiiylik unga inom etgandi. Hang Myokuning ijodiy hayotida tez-tez ko'tarilishlar va pasayishlar sodir bo'la boshladi. Pasayishlar Hangning asabiga tega boshladi va o'zining yanada muvaffaqiyatli hamkasblariga hasad bilan qaray boshladi. Yaxshi hayot izlab koreyalik qo'shiqchi Yaponiyaga ko'chib o'tdi. Ammo boshqa mamlakatda uni shartnomalar va pul bilan kutishmagan edi. Yosh xonim ishdagi barcha muvaffaqiyatsizliklarini tashqi ma'lumotlarning nomukammalligi bilan izohladi. Bu tushunchani mustahkamlab, u tashqi qiyofasini o'zgartirish yo'liga tushdi. O'sha paytda ayol bu yo'l uni qaytarib bo'lmaydigan deformatsiya va nogironlikka olib borishini hali bilmas edi. Hang Myokuning plastik jarrohlikdan oldingi fotosuratlari bizga yoqimli xususiyatlari va ochiq tabassumi bilan juda jozibali yosh ayolni ko'rsatadi. Bu tashqi ma'lumotlar bilan qiz shafqatsizlarcha kurasha boshladi. Koreyalik yosh ayolning birinchi plastik operatsiyasi g'alati bo'lsa-da yuzni tumaloq ko'rishga keltirish edi. Raqobatchilarini ortda qoldirmoqchi bo'lib, u o'zining tashqi ma'lumotlarini idealga yetkazishga qaror qildi. Hang Myoku plastik jarrohlikdan so'ng natijadan norozi bo'lib, ikkinchi protsedurani talab qildi. Bir necha urinishlardan so'ng shifokorlar o'jar bemorda g'ayritabiiy narsa yuz berayotganini va uning ruhiyati tartibsiz ekanligini tushunishdi. Ko'p o'tmay, shifokorlar unga yana muolaja qilishdan bosh tortishdi.
Plastik jarrohlar unga rad javobini bergandan so'ng, hangmiyoki boshqa yo'llar bilan terisini silliq va yumshoq qilishga qaror qildi. Kosmetologlar dastlab mijozning barcha injiqliklarini muloyimlik bilan bajarishdi, lekin ayol bir necha marta inyeksiya qilishning oqibatlarini tushunmayotganini anglab yetgach, protseduralarni davom ettirishdan bosh tortishdi. Endi uni hech qaysi shifoxona ham qabul qilmayotgandi, shunchaki haydab yuborishayotgandi. U faqat bitta jarrohdan yuzdagi teri ostiga silikonni kiritish jarayonini o'tkazishni so'radi. Hangmiyokining yoshi bu vaqtda 28 yoshda edi. U shu vaqtga qadar tejashga muvaffaq bo'lgan barcha pullarini sarfladi. Haqiqiy giyohvand kabi u endi to'xtay olmasdi. Inyeksiya uchun qasos sifatida u hatto o'z tanasini shifokorga taklif qilgan degan versiya ham mavjud. Jarroh rahim shafqat bilan plastik qabul qilishdan aziyat chekayotgan giyohvandga faqat bitta silikonli shpris berib, uni o'zi qilishdan bosh tortdi. Shunda ayol uni uyda o'z qo'li bilan ukol qiladi. Bunday doza juda kichik bo'lib chiqdi va bu yerda tasavvur qilib bo'lmaydigan narsa boshlandi. Qizlarni qutqarishga imkon bo'lmagan ota-onalar yordam so'rab televizorga murojaat qilishdi. Operatsiyadan oldin va keyin Hangmiyokuning yuzini ko'rgan rahimdil odamlar dahshatga tushdi va har qanday yordam berishga harakat qilishdi. Tomoshabinlar javob berishdi va uning davolanishi uchun 14 ming dollar yig'ishdi. Baxtsiz go'zallikning biroz oddiy yuzga qaytarishning uzoq jarayoni boshlandi. 2015 yilda Hangmiyoku telekameralar oldida yangilangan, ammo baribir qo'rqinchli ko'rinishda paydo bo'ldi. Uning butun yangi yuzi chandiqlar bilan qoplangan, go'yo unda 3-chi darajali kuyish paydo bo'lgan. Teri shu qadar yoriqlar va bo'rtmalar bilan qoplanganki, u Mars yuzasiga o'xshaydi. Shifokorlar uning yuzini iloji boricha inson yuziga o'xshatish uchun kurashishdi. Christina Rey. Dunyodagi eng katta lablar. Dastlab Rossiyaning madaniy poytaxtida tug'ilgan 24 yoshli tabiiy go'zal Christina Rey nima uchun bunday lablarni xohlab qolgani noma'lum. Operatsiyadan oldin Christina Rey juda yoqimli va nazokatli ko'rinardi. O'zini erkin inson deb ataydigan qizning fikricha, tashqi ko'rinishi o'rtasidagi nomuvofiqlikdan norozi bo'lgan. U biroz ulg'ayishi bilanoq u bunday xatolikni zudlik bilan tuzatishga qaror qildi. Christina Rey'ning labda plastik jarrohlik amaliyoti oldidan olingan fotosuratlari uni muntazam xususiyatlari va sirli ko'rinishiga ega go'zal qiz sifatida baholashga imkon beradi va Christina Rey'ning 100'dan ortiq silikon inyeksiyasidan keyingi fotosuratlari istisnosiz hamma uchun dahshatli. Christina Rey'ning aytishicha ulkan lablar uning ovqatlanishiga, gaplashishiga va boshqa munosabatlarga kirishiga to'sqinlik qilmaydi. U bunday lablarga erishish uchun 3,5 ming dollar pul sarfladi. Barcha shifokorlar bir ovozdan bunday aralashuvning haddan tashqari ekanligini aytishadi va u lablarning nozik terisiga zarar yetkazadi. Ammo silikonni olish mumkin bo'lganidan keyin lablar eshak terisidan yasalgan bo'sh vino terisiga aylanishiga qaramay, ifodali Christina parvo qilmaydi va u "Mening kumirim Jessica Rabbit" deb aytadi. Odamlarning fikri esa boshqacha. Unga kelgan kommentlarni sizga o'qib beraman. Katya: Xo'sh, nega bunchalik qo'rqinchlisan? Juda ham qo'rqinchlisan. Men Christina Rey'ning operatsiyalardan oldin va keyin qanday ko'rinishiga qarayman va shifokorlar uning labiga emas, balki miyasiga ukol qilishsa yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Igor: Yana bu dahshatli tush. Uning yuzdagi lablar o'rniga qandaydir ayol jinsiy a'zosi. Lera: Qanday? U o'pa oladimi? Vyacheslav: Qanday Jessica Rabbit bor? O'xshashlik yo'q. Bu tez orada cho'kib ketmasligi uchun lablarni tikish kerak. Mana odamlar tomonidan yozilgan komment. Siz qanday fikrdasiz? Yozib qoldiring video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying.